Nega Xitoyda ulkan massiv portlatib yuborildi? Saudi Arabistoni shahzodasiga dunyodagi eng baland osmonopar binoni qurishga kim to'sqinlik qilmoqda? Las Vegasdagi elita mehmonxona qanday qulab tushdi? Nega Yevropa markazidagi atom elektr stansiyasi ishga tushmayapti? Eng qimmat qurilish xatolari. Ushbu lavhada yerga ko'milgan milliardlab dollarlarni yo'q qilishning ta'sirli kadrlarini tomosha qilasiz. Marhamat. Fojiali xatoga misol Las Vegasdagi Herman mehmonxonasi. Dunyo o'yin sanoatining poytaxti Las Vegasda qurilayotgan Herman qurilishini boshlashdi. Muhandislar tomonidan katta maqsadlar qo'yilgan edi. Ular bu yerda 49 qavatgacha ko'tarilish kerak bo'lgan ulkan binoni qurishni rejalashtirdilar. Miqyosdagi ko'ngilochar markaz va 400 xonali mehmonxona. Ular birgalikda yorqin me'moriy dominant qilishni xohlashdi. Bu juda foydali. Siz eng boy sayyohlarni o'ziga tortadigan va bino allaqachon olib kelingan ajoyib manzaraga ega bo'lgan atrofdagi kazinolarni fonida qaradingiz. 15 qavatli balandlikda qurilish inspektorlari maydonda paydo bo'lib, hayratda qolishdi. Keyin Herman minorasi bilan bog'liq bo'lganlarning hammasi hayratda qolishdi. Haqiqat shundaki, qurilish shunchaki kartalar uyiga o'xshar edi. Butun minorani bir butunga birlashtiruvchi armatura noto'g'ri o'rnatilgan yoki umuman yo'q edi. Aslida minoraning barcha xodimlari qurilish maydonchasida mustaqil hayot bilan yashagan va hech kim hech narsani tushunmadi. Milliardlab sarmoyalar qurilish changiga aylanishiga tayyor edi. Nazoratchilar bir-birlarini ayiblashdi. Chiqish yo'lini qidirib topishdi. Dastlab ular minora balandligini pasaytirishga qaror qilishdi. 26 qavatli mehmonxona bu shaklda qurib bitkazildi, lekin hamma Las Vegasda bir narsani unutdi. Aslida ba'zi zilzilalar va kuchli bo'ronlar bo'ladi va bino bunga o'xshash narsaga bardosh bera olmaydi va kimdir mehmonxonaga har qanday vaqtda vayronalar ostida qolish mumkinligini bilib kelishadi. Natijada ular minorani buzishga qaror qilishdi. Lekin bu yerda ham juda zich bino atrofida muammosiz emas edi. Uni portlatib bo'lmaydi. Faqat mayda bo'laklarga bo'lib, barcha zavq oxir-oqibat 279 million dollarga tushdi va yana 30 million xarajat buzishga sarflandi. Ammo butun ulkan turar joy majmuasini portlatib yuborishga majbur bo'lgan xitoyliklar uchun vaziyat bundan ham battar bo'lib chiqdi. Bu yulduz shahar, u hech qachon aholisini qabul qila olmaydi, chunki u osmonopar binolar bilan birga changga aylangan. Ko'p milliardlar changga aylandi. Bu falokat tarixi. Bu Xitoyning Kunmin shahrida sodir bo'ldi. Bu yerda bir vaqtning o'zida bir nechta osmonopar binolar buzildi. Qurib bitkazilmagan binolar bilan 7 yil davomida hech kim shug'ullanmadi. Yaroqsiz holga kelib, poydevor va yertolalar yomg'ir bilan devorlarni suv bosa boshladi va ichki shiftlar yorilib ketdi. Bunday uylar o'z-o'zidan xavfli edi. Shuning uchun turar joy majmuasini buzish to'g'risida qaror qabul qilindi. Moliyalashtirish muammolari tufayli qurilish to'xtatildi. Mutaxassislar ta'kidladilar. Aslida barcha uylar yuqori sifatli binolardan biri yo'naltirilgan portlashdan keyin ham saqlanib qolgan va faqat Pisa minorasi kabi egilgan. O'nlab odamlar kamdan-kam uchraydigan manzarani tomosha qilish uchun to'plangan. Siz ham eng katta binolardan biri qanday buzilayotganligini ko'rishingiz mumkin ushbu lavhalarda. Aytgancha, Xitoyda hech kim yashamaydigan butun bir arvoh shaharchalar bor va ko'plab uylar iqtisodiy rivojlanishni rag'batlantirish uchun 25-30 yillik muddatda buzilgan. Jiddadagi osmonopar bino yoki qirollik minorasi hali ham achinarli rasm bo'lib turibdi. Bizning zamonamizning eng ulug'vor muhandislik loyihalaridan biri Saudiya Arabistonidagi ulkan minora dizayni bo'yicha mintaqaning iqtisodiy poytaxti hisoblangan. Jidda shahrida joylashgan bu haqiqatan ham ajoyib bino, eng muhimi uning balandligi loyihaga ko'ra 1 kilometrdan oshiqroq dunyodagi eng baland bino.
Şunu aytış kifoya ki, adamlarını taşış üçün 69 ta liftten faydalanış gerek. Mehmon tom ma'noda 150-chi qavatda vaqtincha osmonga ko'tarilish imkoniyatiga ega bo'ladi. Bu yerda mehmonlar dam olishlari uchun diametri 30 metr bo'lgan osmon terrasasi bo'ladi. Bu yerdan ajoyib go'zal manzarani ko'rish mumkin bo'ladi. Va natijada qirollik minorasi 80 mingdan ortiq aholiga ega butun yo'ldosh shaharning markaziga aylanishi kerak edi. Ammo vaziyat shundayki, loyiha dunyodagi eng katta qurilish xatosi bo'yicha rekord o'rnatish bilan tahdid qilmoqda. Chunki loyihaning asosiy investorlari qamoqda tashlangan va osmonopar bino hozirgacha faqat 65 qavat balandlikka yetgan. Qavatlarda baxtsizlik davom etdi va muzlagandan keyin binodagi qurilish yonib ketdi va shu kungacha qirollik minorasida hech qanday ish qilinmayapti va Saudiya shahzodasi dunyoning yangi mo'jizalaridan birini qo'lga kiritish orzusi hali ham amalga oshirib bo'lmaydigan toifalarda qolmoqda. Qirollik minorasi atrofi ham tanazzulga yuz tutgan va bu loyiha bilan nima qilishni hali hech kim bilmaydi. Qizil dengiz sohilidagi tantanali ochilish sharafiga bayramona salyutlar tez orada bo'lib o'tmaydiganga o'xshaydi. Nemislar Brandenburg xalqaro aeroportini uzoq vaqt eslab qolishgan. Bu ulkan inshoot haqiqiy la'natga aylangan edi. Muhandislar haligacha uyat hissini boshdan kechirmoqdalar. Boshlanishdan oq falokatlar bilan birga bo'lgan bu loyiha la'natga uchraganmikan? Bir 1996 yılda Berlin'de ular shaharga katta zamonaviy aeroport kerakligini tushunishdi. Poytaxt va undagi barcha aerovokzallar juda eskirgan. Ular ziqna bo'lmasligi uchun qurishga qaror qilishdi. Lekin nimadir noto'g'ri ketdi. Qurilish ishlari atiga 10 yil o'tgach boshlandi. Kulmang, lekin bu vaqt ichida ular aeroport paydo bo'lishi kerak bo'lgan qishloq aholisi bilan sud ishlariga o'nlab million yevro sarflashdi va faqat 2006 yılda ular birinchi toshni qo'yishdi va ochilish sanasini e'lon qilishdi. 2011 yildan keyin baxtsizliklar davom etdi va bir necha milliardlar havoga uchib ketdi. Berlinning mavjud aeroportlari maksimal darajada ishladi va deyarli yuklarni bardosh bera olmadi. 2011 yılda ochilish imiji dizaynerlik kompaniyasi bankrot bo'ldi. Ma'lum bo'lishicha, aeroportdagi yong'inni o'chirish tizimi umuman yaxshi emas va yong'in sodir bo'lgan taqdirda uni butunlay qayta tiklash kerak edi. Tutun shunchaki hech qayerga ketmagan. Bundan tashqari, aeroportning elektr kabellari 70 darajagacha qizib ketgan va yotqizilgan. Bundan ham yomoni, aeroport tomi kerak bo'lganidan 2 barobar og'irroq edi va bu allaqachon to'liq halokatli oqibatlar to'lqinini haqiqatga olib keldi. Berlin meri iste'foga chiqishga majbur bo'ldi va Brandenburgni o'zining asosiy xo'jayiniga aylantirmoqchi bo'lgan kompaniya shunchaki bankrot bo'ldi. 2020 yilda baxtsiz obyektlar ochilishga muvaffaq bo'ldi. Umumiy qurilish 30 yil davom etgan. Finlandiyadagi Alkil orolidagi atom elektr stansiyasi ehtimol dunyodagi eng mas'uliyatli va xavfli qurilish loyihalaridan biri bo'ldi. Lekin ayniqsa Finlandiyaning kichik davlatlari bu holda yetarlicha energiya olmaydi va Alkil bilan barcha energiyaning 16%ini beradi. Birinchi reaktor 20 asrning 70 yillarida uzoq vaqt ishlamoqda, ammo ikkinchi quvvat blokida muammolar paydo bo'ldi. Bu loyihani 2005 yilda qurishni boshladilar va obyekt juda murakkab bo'lib chiqdi. Shuning uchun uni ishga tushirish doimiy ravishda kechiktirildi. 2013, 2015, 2018 yillarda eng muhim narxi butun qurilish davrida 3 barobar oshdi. Katta kuch bilan ishlaydigan va asosiysi texnologiyaga rioya qilish ekanligini tushunadigan mijozlar hech kim Chernobyl va
Fukushima'nın aholi zich joylashgan joyda takrorlanishini xohlamadi. Yevropa atom elektr stansiyasini qurish insonning tarixda qilgan eng qiyin ishidir. 27 mamlakatdan 1400 ta kompaniya uchastkaning poligonida ishlaydi. Bularning barchasi doimiy tasdiqlashni talab qiladi va qurilishni kechiktiradi. Va xalati obyekt loyihalashtirish uzoq vaqtdan beri qulayotganiga qaramay hali ham davom etmoqda. Bu yerda qurilish maydonchasida ko'plab obyektlar Luat balkasidan ikkinchi reaktordan energiya olishni qachon boshlash mumkin bo'lishini mutaxassislar kelishini kutmoqda. Shuningdek, hech kim bu yerda yetkazib berishni kechiktirish yoki kechiktirmaslik yaxshiroq ekanligini bilmaydi. Dunyoning o'nlab mamlakatlarida millionlab odamlar bilan bir qatorda yadroviy tahdidga duchor bo'lishdan ko'ra uni umuman topshirmagan ma'qul. Lekin dünyadaki en qimmatlardan biri metro ve temir yollar qurilishi bo'lib, bugungi kunda Germaniyadagi Stuttgart 21 loyihasini amalga oshirish muddati bo'yicha ham, xarajatlar bo'yicha ham rekord o'rnatish ostonasida. Loyihaning mohiyati eski qurilishni buzishdir. Germaniyaning Stuttgart shahridagi eski vokzal binolarini buzib, u yerda zamonaviy yer osti temir yo'l majmuasini qurish, shuningdek, infratuzilmadan zarur bo'lgan barcha narsalar majmua temir yo'l transporti uchun yer osti bekatini o'z ichiga oladi va yo'llar ko'plab aholi punktlarini bog'lash kerak. Bugungi kunda poyezdlar shahar tashqarisiga chiqishi uchun juda ko'p vaqt ketadi. Yangi sxema bo'yicha harakat qisman 8 km uzunlikdagi tunnel orqali o'tadi. Bugun u ham tayyor, faqat qurish to'g'risida qaror o'tgan asrda qabul qilingan. 1994-yil, lekin amalga oshirish faqat 2010-yilda boshlangan. Hozirgacha qurilish qachon va qanday yakunlanishi noma'lum. Ochilish sanalari hokimiyat tomonidan doimiy ravishda kechiktiriladi va quruvchilar doimo muammolarga duch kelishadi. Shuning uchun Stuttgartliklar 19-asrdagi sevimli eski vokzalining esdaligini buzilib ketishiga qarshi doimiy noroziliklar namoyishlarini uyushtirishmoqda. Ammo bularning barchasi o'z manfaatlari uchun boshlangandek tuyuladi. Bundan tashqari, yangi temir yo'llarining qurilishi ko'plab ekologik halokatlarga olib keladi. Bunga qarshi muammolar aholining texnologiyada yo'lni to'sib qo'yishi va o'zlarini ekskavator kabi zanjirband qilishlari. Eng zamonaviy temir yo'l majmualaridan biri qurib bitkazilishi yoki milliardlab belgilar shunchaki ko'milishi noma'lum. O'ylaymizki, bugungi video to'plam ham sizlarga manzur keldi. Bizni kuzatishda davom eting. O'z fikrlaringizni izohlarda yozib qoldiring. Sizning e'tiboringiz biz uchun muhim. Omon bo'ling.